shahid likni istayman, lekin yosh bolalar o'lishini istamayman. Ularning aybi nima? Bizning aybimiz nima? Siz shunchaki bizni uyimizdan chiqarib yubormoqchimisiz? Hech ham bunday qila olmaysiz. Bizni haydab chiqara olmaysiz. Bu bizning yerimiz. Bizning yerimiz bizning nomusimiz va uyimiz. Nega uni bizdan olib qo'ymoqchisiz? Dushman lagerga kirishda davom etish bilan tahdid qilmoqda. Mayli kirsin, kiraversin. O'lsak shahid bo'lamiz. Agar biz shahid bo'lsak, bizdan keyin boshqa odamlar keladi. Qarshilik ko'rsatishda davom etamiz. Ularning bo'ynini sindiramiz. Xohlagan ishlarini qilsinlar. Uylarimizni bombalasinlar. Dunyoni vayron qilsinlar. Yosh bolalar shahid bo'ldi. Yigitlar shahid bo'ldi. Zaminimiz har qancha qurbon bersak arziydi. Mana bu bombalangan uyga qarang. Mayli, hammasi Falastin uchun. Hammasi Falastin uchun fido bo'lsin. Qo'lingizdan nima kelsa qiling. Buldozerlaringizni, har xil texnikalaringizni olib keling. Nima olib kelmoqchi bo'lsangiz olib keling. Rabbimiz biz bilan. Rabbimiz bizni asraydi. Modomiki Rabbimiz biz bilan ekan, bizni hech narsa mag'lub eta olmaydi. سبحان من أسرى جمعت خصالا رسخت بين الورى تاريخها يحكي من بجمالها درى أرض مباركة إلى يوم النشور أرض يفوح العز فيها كالزهور فيها فتوحات الأولى كانت تدور في عزة تسمو بها المجد فخور مجد فخور Salohiddin Asqalondan oldin O'rta Yer dengizi sohiliga joylashdi. Keyin Ramla shahrini fath qildi. So'ngra u Misrlik, Marokashlik mujohidlardan iborat askarlarni va boshqa qahramonlarni to'pladi. Kuchlar to'planishi uzoq vaqt kutildi. So'ng musulmonlar muqaddas shahar tomon yo'l olishdi va Rajab oyining oxirida g'arbiy jabhaga yetib kelishdi. Ey Salohiddin, biz sizdan uzr so'raymiz. Yuzingizdan hech qachon g'am qayg'u alomatlari arimagan. Lablaringizda esa aslo tabassumga o'rin bo'lmagan. Sizdan nega hech kulmaysiz, ey Salohiddin, deb qayta-qayta so'ralganda, siz Masjidi Aqso hamon bosqinchilar qo'lida ekan, kulishga Allohdan uyalaman deb javob bergan edingiz. Tarixda misli ko'rilmagan qamal jangi boshlandi. Salibchilar shaharni tish tirnoqlari bilan himoya qilishdi. Jangu jadal 12 kun davom etdi. Salohiddinning qo'shinlari shimoliy burchakdan kirib, shahar devorining bir qismiga o't qo'yib, uni buzishga muvaffaq bo'lishdi. Bu esa devorning qulashiga olib kelgan hal qiluvchi zarba edi. Ey Salohiddin, sizdan uzr so'raymiz. Siz qadimgi franklarni mag'lub etdingiz. Hatto siz yevropalik ayollar tunda bolalarini uxlatish uchun "Ey o'g'lim, uxla, uxlamasang Salohiddin kelib qoladi" deya ismingiz bilan qo'rqitadigan kishiga aylandingiz. Siz yevropaliklar qalbiga qo'rquv soldingiz va ularda Salohiddin deb atalmish bir vasvasa ruhiy tanglik paydo qildingiz. Bu mag'lubiyat qarshisida salibchilar garnizoni qo'mondoni sulh qilishga qaror qildi. Sulton Salohiddin mehr va rahim shafqat bilan sulh talabiga rozi bo'ldi. Shunday qilib, Baytul Maqdis saltanatining tugatilishi Rajab oyining 27 kuni muborak juma kuniga to'g'ri keldi. Bu musulmon ummatiga Alloh taoloning marhamati edi. تحها الضياء سبحان القدس بارك ربنا حولا وبحبه أشواقنا تتلى وإليه
muqaddas shahar fath qilindi. Sulton Salohiddin Ayyubiy rahimahulloh Qubbati Sahro masjidida birinchi juma namozini o'qidi. U juda katta e'tibor bilan muborak Aqsoning muqaddasligini va pokligini tikladi. Hamda qibli jome'i Qubbati Sahro va masjidning boshqa joylarini salibchilardan qolgan barcha nopokliklardan tozaladi. Bu qariyb 90 yillik ishg'oldan keyin masjidi Aqsoning ulug'vorligi va go'zalligini tiklash sari qo'yilgan ulkan qadam edi. Maslahatchilaringiz va yaqinlaringiz siz haqingizda aytishlaricha, siz qalbi xushuvga to'la, ko'p ko'z yosh to'kuvchi inson edingiz. Qur'onni eshitganingizda yoki tilovat qilganingizda ko'zingizga yosh kelardi. Siz din shiorlarini ko'p ulug'lar, tavhidga yordam berar, bid'at ahliga qarshi chiqar, namozni aslo vaqtidan kechiktirmas va tunlari tahajjud namozini o'qir edingiz. Agar musulmonlarga dushman hujum qilayotganini eshitsangiz, sajdaga yiqilib, "Ey Alloh, diningga yordam berish yo'lida dunyoviy sabablarning barchasini ishga solib bo'ldim va o'zingga bo'ysunish va fazli marhamatingga suyanishdan boshqa narsa qolmadi. O'zing menga kifoya qiluvchisan va naqadar yaxshi vakilsan" deb duo qilar edingiz. Ey Falastin, sen uchun 4 farzandimni fido qildim. To'rt farzandim shahid bo'ldi. Men Falastin uchun jonini bergan 4 shahidning onasiman. Qanchalik uzoq bo'lmasin, biz matonat bilan turamiz. Biz Falastin xalqimiz. Ey Alloh, bizga g'alaba ber, bizga rahim ayla va bizdan shahidlarimizni qabul qil. G'alaba ramzini ko'rsatish va bu tarixiy yutuqni hujjatlashtirish uchun Halabda yasalgan Nuriddin Mahmudning minbari muborak masjidi Aqsoga keltirildi. U 1969-yili sionist ekstremistlar tomonidan shafqatsizlarcha yoqib yuborilguniga qadar shu yerda turdi. O'sha davrdan qolgan yodgorliklar orasida Qibliya jome mehrobini va masjidi Aqsoning o'ziga xos me'morchiligini o'z ichiga olgan ta'mirlash ishlari ham bor. Masjidi Aqso va muqaddas shahar fath etilishi bilanoq salibchilarni muqaddas zamin va uning atrofidagi hududlardan ko'chirish jarayoni boshlandi. Tinchlik uzoqqa cho'zilmadi. Tez orada Yevropa qo'shinlari yangidan jamlanib, Angliya qiroli Richard Sheryurak boshchiligida 3-chi salib yurishi boshlandi. Britaniya, Fransiya va Germaniya qirollari bu hujumga qo'shildi. Ular Falastinga katta salib yurishi bilan kelishdi. Eng ko'zga ko'ringan qo'mondonlari Buyuk Britaniya qiroli Richard Sheryurak edi. Salohiddin ular bilan qaqshatqich janglar olib bordi. Janglar uzluksiz 37 oy davom etdi. Tarixiy ma'lumotlarga qaraganda, franklardan o'lganlar soni 50 mingga yaqin bo'lgan. Ikki buyuk sarkarda, Salohiddin va Richard o'rtasida juda qattiq janglar bo'lib o'tdi. Qo'shinlar bir necha marta o'zaro to'qnashgan bo'lsa-da, ikkala tomon ham bir-birini mag'lub eta olmadi. Janglar faqat Quddus fath etilishi bilan tugamadi. Balki bu o'sha paytda musulmonlarga qarshi ommaviy salib yurishi boshlanishiga sabab bo'ldi. Keyin Sulton Salohiddin va Richard o'rtasida hayajonli muzokaralar boshlandi. Mashhur maktublar orasida Richardning Salohiddinga yuborgan birinchi maktubi ham bor edi. U Salohiddindan Quddusni qaytarishni talab qildi. Salohiddin esa unga bunday deb javob xati yozdi. Quddus bizniki deyotgan bo'lsanglar, u bizniki hamdir. U sizlar uchun muqaddas bo'lsa, bizlar uchun ham muqaddasdir. Shunday ekan, uni tashlab chiqishimizni tasavvur qilib bo'lmaydi. O'zi aslida mamlakat bizniki. Uni bir paytlar ishg'ol qilganingiz esa, o'sha paytdagi musulmonlarning zaifligi tufayli yuzaga kelgan vaqtinchalik holat edi. Oldin Salohiddin ham ularga qarshi 12 yil jang qilgan edi. Shuning uchun Ramla sulhi deb atalgan kelishuv taklif qilinganda, buni ko'pchilik bilmasligi mumkin. Salohiddin bu kelishuvni aslida istamagan.
Asfahoniyning fikriga ko'ra, u jangni va jihodni davom ettirishni xohlagan. Zero ummat faqat jihod bilan tirik, u bilan yashaydi va u tufayli kuchga ega bo'ladi. Bu muddat uzoq muzokaralar, qator xabar almashuvlar va janglardan so'ng Hijriy 588-yili Ramla sulhini imzolash bilan tugadi. Ramla sulhi 3 yil va 3 oyga tuzilgan vaqtinchalik sulh edi. O'sha paytda musulmonlar rahbarlari bunda ko'p foydalar borligini ko'rishdi. Binolarni qayta qurish, hayotni yaxshiroq tartibga solish, musulmonlarning sog'ligini qayta tiklash, ishlarini va saflarini yaxshilab qayta tartibga solish shular jumlasidandir. Shuningdek, bu tinchlik davri askarlarga oilalariga qaytishga va musulmonlar jihodni qayta boshlaganlarida urushga qaytib kelishga imkon berardi. Qolaversa, bu sulhda sog'lik va kuch-quvvatni tiklash hamda ishlarni qayta tartibga solishdan iborat ko'p manfaatlar borligi taxmin qilingan edi. Albatta, bu vaqtinchalik sulh edi. Afsuski, zamonaviy tariximizda muqaddas yerlarga nisbatan tarixiy yon berishlar haqida hech qanday ma'lumot yo'q. Bu esa Alloh taoloning dinida joiz emas. Sulh imzolanganidan keyin bor yo'g'i 6 oy o'tgach, Salohiddin Damashqda vafot etdi va Umaviylar masjidi yoniga dafn qilindi. Alloh taolo uni rahmatiga olsin va ajr mukofotlar bilan siylasin. Ey odamlar, takbir aytinglar. La ilaha illalloh deb aytinglar. La ilaha illalloh Muhammadun Rasulullah. Biz mo'jizaviy tarzda o'limdan qutuldik. Allohning nomiga qasamki, biz mo'jizaviy tarzda o'limdan qutuldik. Rabbim, senga hamd va sanolar bo'lsin. Alhamdulillah. Oyog'im, doktor, tizzadan pastilat yegan. Nima bo'ldi o'zi? Biz uxlayotgan edik. Allohga qasamki, u yerda hech narsa yo'q edi. Biz uyimizda uxlayotgan edik. Birdan devorlar qulab uy bosib qoldi. Kichkina qizimni qo'limga oldim, katta qizim esa burchakda edi. Ustiga nimadir quladi. Tamom shahid bo'ldi deb o'yladim, ammo u yig'lab yubordi. Ota, keling meni qutqaring dedi. Oyoqlarim osti vayron edi. Keyin derazadan yigitlar kirib kelishdi va bizni tortib olishdi. Alhamdulillah, biz yaxshimiz. Hokimiyatga intilish har doim zaif qalblarni buzadi. Bu esa davlatlarni zaiflashtiradigan va bo'lib yuboradigan buzg'unchilikdir. Afsuski, qo'mondon Salohiddin Ayyubiy vafotidan keyin shunday ishlar bo'lib o'tdi. Dar haqiqat, Salohiddin Ayyubiy vafotidan so'ng uning o'g'illari va aka-ukalari o'zaro hokimiyat talashishdi. Bu mamlakatdagi umumiy vaziyatga, xususan Quddusga yomon ta'sir qildi. Va Quddusning adolatli podshoh Sayfuddin Abu Bakr ibn Ayyubning o'g'li podshoh Komil Muhammad tomonidan yana bir bor salibchilar qo'liga o'tishiga olib bordi. Biz qadimgi franklarni musulmonlar diyoridan quvib chiqargan qahramon Salohiddin Ayyubiydan uzr so'rashga majburmiz. Ba'zilarimiz katta xatolarga yo'l qo'ydik. Biz dushmanlarni ba'zi arab va musulmon mamlakatlariga qaytardik. Ey Salohiddin, sizdan ming marta uzr so'raymiz. Siz qadimgi franklarni Shom, Misr va Iroqdan quvib chiqardingiz. Siz Damashq va Quddusni ularning qo'lidan ozod qildingiz va modomiki haqiqiy erkak bo'lar ekanmiz, dushman bizning ustimizga qaytib kelmaydi degan mashhur gapingizni aytdingiz. Ey Salohiddin, sizdan uzr so'raymiz. Afsuski, ular qaytib kelishdi. Salohiddin Ayyubiy Quddusni ozod qilganidan beri salibchilarning ko'zlari Quddusda edi. Ularning yurishlari, yo'nalishlari har xil bo'lishidan qat'iy nazar, oxirida ularning kompaslari Quddusga ishora qilardi. Pirovardida salibchilar 4-chi salib yurishini uyushtirishdi. Lekin bu yurish o'z yo'nalishini o'zgartirdi. Ular Falastinga borish o'rniga Konstantinopolga qarab yurishdi. Va urush shu yerda tugadi. Konstantinopol o'sha paytda Vizantiyaga tegishli edi. Isro zamini haqida gapirar ekanmiz, ummatning boshiga tushgan og'ir kunlar o'tib ketganini, tarix esa qo'rqoq va xoin kimsalarni o'zining eng qorong'i sahifalarida yashirganini ko'ramiz. Isro zamini haqida gapirar ekanmiz, Alloh taologa bo'lgan qat'iy iymon va kuchli umid mo'jizalarni yuzaga keltirishini,
va Alloh taolo uning qo'li bilan bu zaminni munavvar etgan Salohiddin buyuk shaxslar tizilgan marjondagi qimmatbaho tosh bo'lganini ko'ramiz. Isro zamini haqida gapirar ekanmiz. Quddus tevarak atrofdan ajralgan emasligini, uning quvvati atrofining quvvatidan, qadr qimmati atrofining qadr qimmatidan kuch olishini ko'ramiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam mashhur hadislarida dushmanlarini mag'lub etib, dinga amal qilishda davom etadigan o'sha zotlar Baytul Maqdisda, Baytul Maqdis atrofida bo'ladilar, dedilar. Isro zamini albatta Aqsoni ozod qiladigan avlodnikidir. تدور في عزة تسمو بها المجد فخور نجد فخور